Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi tarbiya jarayonining mohiyati va mazmuni, tarbiya tamoyillari. Ma'ruzachi pedagogika, psixologiya, rus va o'zbek tillar kafedrasi o'qituvchisi Mamadiyarova Dilfuza Muzaffar. Reja: tarbiya nazariyasining mohiyati, tarbiya jarayonining mazmuni, İctimai tərbiyənin əsasi vəzifələri, tərbiyə təmayilləri, tərbiyə qanuniyyətləri. Tərbiyə nəzəriyyəsinin mahiyyəti pedagogika fənninin mühüm tərkibi qismlərdən biri olub, tərbiyə nəzəriyyəsi sanılır. Tərbiyə nəzəriyyəsi pedagogika fənninin mühüm tərkibi qismi olub, tərbiyəvi cərəyən məzmunu, təmayilləri, qanuniyyətləri, onu təşkil etiş məsələləri, metodikası, shakllari, metodlari, vositalari, usullari va muammolarini o'rganadi. Hayotga yangicha siyosiy va iqtisodiy nuqtai nazardan yondashish o'sib kelayotgan yosh avlod tarbiyasi bilan bog'liq jarayonni ham qaytadan ko'rib chiqishni taqozo etmoqda. Tarbiya nazariyasi sharq mutafakkirlari va xalq pedagogikasining tarbiya borasidagi boy tajribalariga tayanadi. Tarbiya nazariyasi o'z qoidalarini asoslash uchun falsafa, sotsiologiya, etika, estetika, fiziologiya, psixologiya kabi fanlarning ma'lumotlaridan foydalanadi. Tarbiya nazariyasi pedagogikaning boshqa bo'limlari, umumiy asoslari, ta'lim nazariyasi va xalq ta'lim tizimini boshqarish bilan uzviy bog'liq hisoblanadi. Tarbiya xususida taniqli o'zbek pedagogi Abdulla Avloniy shunday deydi: al hosil tarbiya bizlar uchun yo hayot, yo mamot, yo najot, yo falokat masalasidir. Ushbu fikrlardan angladikki, shaxs tarbiyasi xususiy ish emas, balki ijtimoiy, milliy ishdir. Zero har bir xalqning taraqqiy etishi, davlatlarning qudratli bo'lishi, avlodlar tarbiyasiga ko'p jihatdan bog'liq hisoblanadi. Tarbiya jarayonining umumiy mohiyati: o'z-o'zini tarbiyalash, o'z-o'zini qayta tarbiyalash, ijtimoiy buyurtma va pedagogik shart-sharoitlar shaxsni shakllantirish jarayoni hisoblanadi. Maqsadi, shakli, metodlari faoliyatini tashkil qilish va uni boshqarish hisoblanadi. İctimai tərbiyənin əsasi vəzifələri: İctimai tərbiyəni təşkil etiş jarayonida bir qator vəzifələr həll ediladi. Vəzifələr İctimai tərbiyənin məqsəddən kelib çıxıb belgilənadi. Müstəqil Özbekistan Respublikasında yaş avlodunu tərbiyələş jarayonida quyidagi vəzifələr həll ediladi. Yaşlarını ictimai həyatka tayyorlash, ularda keng dünya qarashini tərkib topdirish, o'z şəxsi turmushiga maqsadli yondashish, reja va amal birligini hissini uyg'otishdan iborat hisoblanadi. O'quvchilarni milliy va umuminsoniy qadriyatlardan ogoh etish, chuqur bilim va tafakkurga tarbiyalash ularning ongini boyitishdan iborat hisoblanadi. Umuminsoniy axloqiy me'yorlari: odamiylik, kamtarlik, o'zaro yordam, mehr-muhabbat, muruvvat, adolatni yodlash, insonparvarlik, axloqsizlikka nisbatan nafrat va hokazolardan iborat hisoblanadi. O'quvchilarda muomala odobi, yuksak madaniyatni qaror toptirishga erishish hisoblanadi. O'quvchilarda huquqiy va axloqiy me'yorlarda hurmat ruhida yondashish hissi va fuqarolik tuyg'usi ijtimoiy burchga mas'ullikni qaror toptirishdan iborat hisoblanadi. Keyingisi, tabiatni muhofaza qilish, ekologik muvozanatni yuzaga keltirish borasidagi mas'uliyatni tarkib toptirish, vatanparvarlik, baynalminallik tuyg'usini shakllantirish, o'zga millat va xalqlarni hurmat qilish, ularning huquq va burchlarini kamsitmaslik tuyg'usini qaror toptirishdan iborat. Mustaqil davlat O'zbekiston Respublikasining ichki va tashqi siyosatiga to'g'ri va xolisona baho berishga o'rganish, insonni oliy qadriyat sifatida qadrlash, uning san'ati,
or nomusi, shani, qadr-qimmati, huquq va burchlari, hurmat qilishga o'rgatish va undan tarkib topgan. Tarbiya tamoyillari. Tarbiya mazmunida oldinga qo'yilgan maqsad va vazifalarda muvofiq o'quvchilar tomonidan o'zlashtirilishi lozim bo'lgan bilim, ko'nikma va malakalar, shaxs xulq-atvori hamda sifatlari aks etadi. Tarbiya mazmuni shaxsning shakllanishiga qo'yiluvchi ijtimoiy talablar mohiyatidan iborat bo'lib, ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyot, kishilik munosabatlari va darajasi, jamiyat mafkurasi g'oyalari asosida belgilanadi. Zamonaviy tarbiya quyidagi tamoyillarga asoslanadi. Tarbiya maqsadining aniqligi, bolalar va kattalarning birgalikdagi faoliyati, o'z-o'zini anglashi, tarbiya mazmuni, ixtiyoriylik, tarbiyaning shaxsga yo'naltirilganligi va jamoaga yo'nalishi hisoblanadi. Tarbiya tamoyillarining maqsadning aniqligi, tarbiya maqsadining aniqligi O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining dastlabki yillaridayoq respublikada amalga oshirilishi ko'zda tutilayotgan tarbiya maqsadi aniq belgilab olindi. O'zbekiston Respublikasining ta'lim to'g'risidagi qonuni va kadrlar tayyorlash milliy dasturi g'oyalariga ko'ra ijtimoiy tarbiyaning asosiy maqsadi erkin, ijodkor, mustaqil fikr egasi bo'lgan komil inson va malakali mutaxassisni tarbiyalab voyaga yetkazishdan iborat. Ushbu maqsadga erishish yo'lida asosiy vazifa bu shaxsda umumiy madaniyat unsurlari, ya'ni shaxsning aqliy, axloqiy, jismoniy, estetik, iqtisodiy, ekologik, huquqiy, siyosiy hamda mehnat madaniyatini tarbiyalashdan iborat. Bolalar va kattalarning birgalikdagi faoliyati o'qituvchi tomonidan milliy va umuminsoniy qadriyatlarning to'g'ri anglanishi, tarbiya jarayonida o'quvchi faoliyatini ta'minlashga yordam berishi, dunyoqarashi to'la shakllanmagan talabalar uchun kattalarning hayotiy tajribalari, ularning shaxsiy namunalari tarbiyaviy ta'sir kuchiga ega. O'z-o'zini anglash, tarbiya insonda e'tiqod, demokratik qarashlar va hayotiy pozitsiyalarning shakllanishiga olib keladi. Tarbiya mazmunining eng muhim unsurlaridan biri bu insonning hayotiy o'z-o'zini anglashi, uning o'z shaxsiy hayoti va faoliyatining subyekti sifatida e'tirof etilishi bilan tavsiflanadi. Inson kamolatida fuqarolik, kasbiy va axloqiy o'z-o'zini anglash jihatlari muhim ahamiyatga egadir. Tarbiyaning shaxsga yo'nalganligi. Mazkur g'oya ta'lim muassasasi amaliyotining markaziy nuqtasida tarbiyaviy ishlar dasturi, tadbirlar, ularning shakl, metod va vositalari emas, balki talaba turganligi anglatishga xizmat qiladi. Tarbiya jarayonida uning shaxsiy xususiyatlari, qiziqishlari, o'ziga xos xarakteri, o'z qadr-qimmatini anglash tuyg'ulari rivojlantirilib borilishi zarur. Ixtiyoriylik tamoyili. Tarbiyalanuvchilarning iroda erkinligisiz tarbiya g'oyalari mohiyatini qaror toptirish mumkin emas. Tarbiya jarayoni oqilona tashkil etilsa, bir vaqtning o'zida o'quvchi va o'qituvchi ma'naviyatini boyitishga xizmat qiladi. Agar tarbiyachi o'quvchining qiziqishi, faoliyati, o'rtoqlik va fuqarolik burchini anglash, mustaqillikka intilish tuyg'ularniga ko'ra anglay olsagina uning irodali ekanligi ayon bo'ladi. Tarbiyalanuvchining irodali bo'lishi ta'minlangan sharoitda uning shaxsiga ta'sir ko'rsatishga yo'naltirilgan faoliyat jarayonida samarali samaraga erishadi. Ixtiyoriylik tamoyili. Tarbiyalanuvchilarning iroda erkinligisiz tarbiya g'oyalari mohiyati qaror toptirish mumkin emas. Tarbiya jarayoni oqilona tashkil etilsa, bir vaqtning o'zida o'quvchi va o'qituvchi ma'naviyatini boyitishga xizmat qiladi. Agar tarbiyachi o'quvchining qiziqishi,
faoliyati va fuqarolik burchini anglashi, mustaqillikka intilish tuyg'ulariga ko'ra anglay olsagina irodali ekanligi ayon bo'ladi. Jamoaga yo'nalishi. Tarbiyaviy ishlar mazmunida jamoaga nisbatan ijodiy munosabatni qaror toptirish yotadi. Jamoa yordamida shaxs kamolati ta'minlanadi. Unda moddiy borliqni anglash, insonparvarlik va o'zaro hamkorlik tuyg'ulariga ega bo'lish uchun zarur sharoit yaratiladi. E'tiboringiz uchun katta rahmat.